Ana, menga bir ish qilish kerak bo'lib qoldi. Uni o'ylab qanday qilsam ekan, bunday qilsam to'g'ri bo'larmikan desam, u xulqimdan emas, tadbir ko'rishimdan ekan. Bir narsa bo'ldi, unga javobni darhol beradigan bo'lsa, demak bu xulq ekan. Ko'chada ketyapti gaplashib, bir bechora odam, muhtoj odam turibdi. Shuni ko'rishi bilan gapini yig'ishtirib boshqasiga qissaga qo'lini solib pulni uzatsa, demak bunda saxiylik xulqi bor. Turib o'ylanib, bersammikin, bermasammikin, keyin endi ketaveray desa, demak unda saxiylik yo'q. Ana xulq mana shunday insonni o'ziga qo'shib yaratilgan Alloh taolaning tarafidan va bir mustahkam hay'atga ega bo'lib qolgan narsa. Birov kelib beodoblik qildi. Ajilmayib, mayli og'ayni salomat bo'ling deb qo'ysa, demak bu odam halim odam. Halim odam bu beodobni beodobligini kechirib yubordi, indamadi. Darrov uning gapini eshitman, undan battar baqirib qolsa, demak bunda nima shoshqaloqlik sifati bor, g'azabi tezlik sifati bor. Halimlik yo'q. Ana, hamma narsa, yaxshi sifat ham, yomon sifat ham insonda doimiy bo'lib, mustahkam o'rnashgan va uni amallarini o'ylamasdan o'z-o'zidan tilqoiy tarzda chiqishini ta'minlaydigan bo'lsa, bu insonning xulqi bo'lar ekan. Ana endi insonni tashqarida qilayotgan amallari go'zal bo'lsa, xulqi go'zal ekan. Qilayotgan ishlari rasvoyi raddi balo bo'lsa, unda uni xulqi yomon xulq deb baholanadi ekan. Mana shu xulq, insonning axloqi, xulqi go'zal yoki go'zal bo'lmasligi qayerdan? Savol shu. Ba'zi bir toifalar aytadiki, bu narsa inson bilan qo'shilib tug'iladi. Inson tug'ilganda onasidan axloqi ham qo'shilib ichida bor tug'iladi. Uni mutlaqo o'zgartirib bo'lmaydi, shu bo'yicha turadi deydi. Musulmon ulamolar aytadiki, bu dangasa, tambal, o'zini ustida ishlashdan bosh tortgan, qiyinchiliklarni yengib axloqini tuzatishni istamagan odamlarning gapi bu deydi. Agar insonning xulqini o'zgarishi mumkin bo'lmaydi deydigan bo'lsak, nimaga biz vahshiy hayvonlarni ovlab kelib, ularni har xil narsalarga o'rgatyapmiz? Sahroda yurgan vahshiy sherlarni olib kelib, odam aytganiga o'rgatyapti. Yugur desa yuguradi, olovni ichidan sakrab o't desa o'tadi. Avval uni hunari yo'q edi bunaqa. Uni qayta-qayta mashq qildirib yurib, shunga o'rgatdi. Qandaydir bir vahshiy hayvon o'zini axloqini o'zgartirib, o'zida yo'q narsani kasb qilib, shun bilan shug'ullanadi-yu, odam bo'lsa shug'ullanmasmidi, deydi musulmon ulamolar. Agar insonning axloqi o'zgarmaydi deydigan bo'lsa, unda din yuborish, Qur'on tushirish, va'z qilish, nasihat qilishlarni bir pullik qadri qiymati qolmaydi. Chunki diniy ta'limotlarning barchasi, Qur'oniy ta'limotlarning barchasi, hamma Rasul akram alayhisolatu vasallamning sifatlari, hadislari insoniyatni axloq odobini tuzatish uchun bo'lgan. Ana demak, axloq odobni tuzatsa bo'ladi, uni tuzatish kerak, tuzatish uchun harakat qilish har bir mu'min musulmon odamning burchi, lozim, labud, demak, vazifasi hisoblanadi. Shu bilan birga aytib qo'yish kerakki, tuzatish deganda bor narsani yo'q qilib yuborish bo'lmaydi. Balki kuchsiz bo'lsa, kuchaytirib haddidan oshib ketgan bo'lsa, orqaga qaytarib, mo'tadil bir holatni paydo qilish. Islomdagi axloq ta'limoti mana shundan iborat. Chunki shahvatlar ba'zi bir bandani havoyi nafsi istaklarini ham o'ziga yarasha foydasi bor. Ana shu narsalar bo'lmasa dunyo obod bo'lmaydi. Misol uchun ovqatlanish ishtahosi. Ovqatlanishga bo'lgan insondagi rag'bat bo'lmasa, u ochligidan o'lib qoladi. Jinsiy shahvat bo'lmasa, insonni nasli qirqiladi.
o'rinlik g'azab qo'zilishi bo'lmasa, inson o'zini halok qiladigan narsaga duchor bo'lsa ham indamay qarab turaveradi. Demak, hamma narsaning chegarasi bor. Ana o'sha kerak bo'lgan, foydali bo'lgan, islomda madh qilgan chegarada quloqni ushlash kerak. Undan chapga ham og'ib ketmaslik kerak, o'ngga ham og'ib ketmaslik kerak. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda kazminal g'oyiz degan. G'azabni yutuvchilar deb mu'minlarni maqtagan. G'azabini yo'qotuvchilar demagan. Chunki g'azab vaqtida kerak bo'ladi. Noo'rin zulm uchun qilingan g'azab shariatda İslam'da qoralanadi. Buni yomon xulq deb ataladi va uni juda ko'p azob uqubatlari, jazolari bor. Shuningdek, umuman g'azabi chiqmaydigan, boshidan bir narsani to'qib olsa ham qarab turaveradigan bir behol notavon bo'lib qolish ham musulmonga to'g'ri kelmaydi. O'rni kelganda g'azabi chiqmagan odam eshakdan battardir deganlar Imom Shofiy. Demak, o'rtacha g'azab kerak bo'lganda foyda beradigan, izzat nafsini himoya qiladigan, o'zini sharafini himoya qiladigan va dini, diyonati, vatani, obro'sini saqlash uchun kerak bo'lganda chiqadigan g'azab bu maqtovli g'azab. Lekin birovga zulm o'tkazish uchun noo'rin, nohaq g'azab qilish bu islomda harom, gunohi kabiralardan hisoblanadi. Xuddi shuningdek, boshqa sifatlarga qaraydigan bo'lsak ham shu. Misol uchun mana avvalda oziq-ovqatni gapirib o'tdik. Ko'p yeyish yaxshi emas. Lekin ko'p yeyish yaxshi emas ekanda butunlay yemay qo'yish ham chatoq. Ana ikkovining o'rtasida mu'tadil bo'lish kerak. Mu'tadil bo'lish kerak. Shariatda ko'rsatilganidek e'tidol bilan ovqatlanib, o'ziga quvvat, ibodatiga tiranch bo'lishini ta'minlash kerak. Dunyoda yurib, ishlash, boshqa ishlarni qilishga yetarlicha ovqat yeyish kerak, lekin o'ziga zarar keltiradigan darajada ko'p yemaslik kerak. Shuning uchun Alloh taolo Qur'oni Karimda kulu washrabu va la tusrifu degan. Yenglar, ichinglar, lekin isrof qilmanglar. Keragidan ortiq yemanglar, keragidan ortiq ichmanglar. Chunki bu halol bo'lsa ham o'zingizga zarar qiladi. Ortiqchaligi. Ana haddan oshmaslik kerak ekan. Haddan oshmasdan mu'tadil axloqni tutish mu'min musulmonlarda maqtalgan. Kamchilikka yo'l qo'yish xato, haddan oshib ketish ham xato hisoblanadi. Shuningdek, saxiylik ma'nosida ham shu. Saxiylik ma'nosida ham shu. Saxiylik nima desa, saxiylik o'ta mumsiklik bilan isrofgarchilikni orasidagi o'rtacha mu'tadil sifatdir va maqtovlidir. Mumsiklik ham islomda qoralanadi, isrofgarchilik ham islomda qoralanadi, yomonlanadi, gunoh hisoblanadi, lekin ikkovini o'rtasida turishlik o'ta mumsik bo'lmaslik, isrofgarchilik ham qilmasdan keragida birovga narsani berib, kerakmasida tutib turishni saxiylik deyiladi. Ana shu ma'noda islom axloqi dunyodagi eng go'zal axloq hisoblanadi. Eng yaxshi axloq hisoblanadi. Eng foydali axloq hisoblanadi. Mana shuni axloqni boshqa barcha shobalariga ham tatbiq qilishimiz mumkin. Xohlaganicha aytaverasimiz bo'ladi. Misol uchun shijoat nima? Shijoat nima? Shijoat qo'rqoqlik bilan tadahhurni orasidagi fazilatli sifat. Tadahhur degani orqa oldiga qaramay o'zini o'tga cho'qqa urishga aytiladi.